Aytyapsizmi? Ey, tilla qizim, jiddan uxlab qolmag'inmi? Nima aytib kino olding? Oyam bilan buvim sizdan arazlab ketib qoldi. Aybdorni topish uchun bundan buyog'iga buvim ham o'zim, ayam ham o'zim. Ey, u qanaqa bo'ladi? Ufto jonga tegib ketdi. O'tirsam opoq, tursam sopoqman. Bu nolishiga qaraganda ayasini o'xshatyapti. Ey, keling, shaqillamashdan ishingni qiling. E, chuchchi, aya urushavermangizlar. Sen o'z onangga gap qaytaryapsanmi? Voy, давление oshyapti. Ayamni bahana kasalni o'xshatyapti lekin. Amani issiqqa kuyib ketdim. Ozgina pul bering, bitta sallanka ko'yni olay. E, pul zotim borma, senga yo'q pulim. Bor qiri. O'g'lim puldan tushqani. Dugonalarim bilan gastakka bormoqchi edim. E, bo'ldi, bo'ldi, aya mani. Qolganidan ber, qirib sog'. E, bugun ham ishga пешком ketekanman-da. Uyga o'lsam ham qaytmayman. To'yib ketdim, ketaman. E, ketsang turagina. O'g'limga onasi o'pmagan qizni olib beraman. Aya, xotinimni yaxshi ko'raman, oilam buzilib ketmasin. Ishga aralashma. E, Astara qizim hamsiyalar eshitadi. Voy yuragim. E, bo'ldi, bo'ldi, aya bilganingiz qilag'in, ey. Kuzatuvlarimdan shu narsa aniq bo'ldiki, dadam bechorani adoyi tomon qilibsizlar-ku. Voy, uzr, uzr, uzr. Agar yana dadamdan bir dona sochi to'kilsa, sizlar bilan boshqacha gaplashaman. Rahmat qizim, baraka top. Men ko'rgan ma'naviy zararlarni ham undirib berishingizni so'rayman. To'g'ri, jonlari bilan bir hafta tog'da dam olib kelishga ruxsat berilsin. Ruxsat, ruxsat. Ha, joningdan bizni qiz dadasi tuqqan qiz emas, dadasini tuqqan qizda. Ha.